alaykum hurmatli o'quvchilar. Bugun sizlar bilan Ma'rufdan o'tarif kimyo kitobi 2-qism masalalar to'plami spirtlar mavzusini dastlabki tushunchalari nomlanishi haqida gaplashamiz. Birinchi savolimiz birlamchi spirtni toping deb shart qo'yilgan. Biz to'g'ridan to'g'ri javobni tahlil qilaveramiz. Vaqt masalasi chegaralangan bo'lgani uchun. To'g'ri javobimiz C bo'ladi. Sababi izobutil spirtini strukturasi quyidagicha: CH, CH3, CH2 va OH. Birlamchi spirt bo'lishi uchun OH guruhi birlamchi uglerodga joylashgan bo'lishi kerak. Ya'ni chekkadagi mana uglerod atomi faqat bitta uglerod atomi bilan birikgani uchun birlamchi uglerod bo'ladi va bu spirt birlamchi spirt deyiladi. Navbatdagi savol: qaysi spirt bo'lmaydi? Birlamchi spirtlar mavjud, ikkilamchi spirtlar mavjud, uchlamchilar mavjud, to'rtlamchilar mavjud emas. Sababi to'rtlamchi spirt bo'lishi uchun OH guruhi saqlagan uglerod atomi 4 ta uglerod atom bilan bog'langan bo'lishi kerak. CH3, CH3 va CH3. Endi bunga kamiga yana bitta gidroksid guruh qo'shib qo'yadigan bo'lsak, to'rtlamchi uglerodga, uglerodning valentligi 5 valentlik bo'ladi va biz asosiy tushunchalardagi qoidani buzgan hisoblanamiz. Shuning uchun to'rtlamchi spirtlar bo'lmaydigan javob to'g'ri bo'ladi. Navbatdagi savol: qaysi modda yuqori temperaturada qaynaydi deyilgan? Spirtlarning molekulasi orasida, ya'ni molekulalar aro vodorod bog'lanish bo'lganligi uchun bu assotsiyalangan holatda bo'ladi va juda ko'plab spirtlar birikib yig'iladi. Etanolda, xlor etanda, etanda bunaqa vodorod bog'lanish kuzatilmaganligi uchun bularda vodorod bog'lanish mavjud emas va suyuqlanish va qaynash harorati pastroq bo'ladi. Vinil spirtining gamoligini aniqlang. Ya'ni vinil spirtining formulasi CH2 qo'shmoq CH va OH. Buni biz umumiy nom bilan alken, qo'shmoq saqlagani uchun albatta alken ol deyishimiz mumkin. Javoblardan shu alken olga to'g'ri keladiganini qidiramiz. Butin ol alken ol emas, etan diol alken ol emas, propan ol 1 alken ol emas. Mana shu joyda buten, mana bu alken, buten 3 ol 1 javobi to'g'riga olinadi. Davron javobga qabul qilinadi. 5-si. Aytilyaptiki, savol shartida spirtlarning tegishli uglevodorodlarga nisbatan ancha yuqori temperaturada qaynashining sababi nimada? Boya aytdikki, spirtlarda molekulalar aro vodorod bog'lanish bo'lganligi uchun ular assotsiyalangan holatda bo'ladi, ya'ni birikkan bo'ladi molekulalar. Bir boshdan ko'rib chiqamiz javoblarni. Spirtlarda vodorod bog'ining borligi hozircha noto'g'ri emas. Spirtlarda vodorod bog'ining yo'qligi deyilyapti. Bu yo'qligi xato bo'ladi. Spirtlarda vodorod bog'larining hosil bo'lish natijasida molekulalarning assotsiyalanishi, mana shu javob mutlaqo to'g'ri bo'ladi. Sababi aynan bitta molekula vodorod bog'lanish orqali ikkinchi molekula bilan birikadi. Ikkinchi molekula vodorod bog' orqali uchinchi molekula bilan birikadi va bu suyuq holatga olib keladi spirtlarda birikib. Natijada buni qaynash suyuqlanish harorati oshib ketib qoladi. Normal geksanga qaysi spirt ekvimolyar nisbatda qo'shilsa, atomlar soni 75% ga oshadi deb shart qo'yildi. Demak, geksan formulasi C6 H10 to'rtligini bilgan holatda atomlar soni 1 molga nisbatan 20 mol ekanligini topdik. Endi bu 20 molimiz 100% ni tashkil etsa, keyinchalik bu 75% ga oshsin, ya'ni qo'shilayotgan spirt hisobiga. 7 ning ichida bitta bor, 5 taqsim 2, 5, 15 mol bo'lar ekan. Shunda bitta atomida 15 mol atom saqlagan, 1 molida shu spirtni olish kerak. Cn H2n plus 1 OH spirtlarning umumiy formulasi. Bundagi atomlar soni uglerod n ta, vodorod atomi 2n plus 2 ta, kislorod atomi bitta, jamisi 15 molga teng bo'lishi kerak. Shunda umumiy yig'indimiz 3n plus 3imiz teng bo'ladi 15 ga. Bizdagi 3imiz manfiy bo'lib o'tsa, 3n teng bo'ladi
15 minusdan 3 bo'lib 12 ga. 12 ni biz 3 ga bo'ladigan bo'lsak, n ning qiymati teng bo'ladi 4 ga. Shunda S4 H9 OH. Ya'ni butanol degan javob bo'lish kerak yoki butil spirti. Davron javobi to'g'ri ekan. Bir atomli to'yingan spirt tarkibidagi vodorod va kislorod atomlarining massa ulushlari teng bo'lsa, spirt molekulasidagi uglerod atomlar sonini toping deyilyapti. Demak, bir atomli spirtni umumiy formulasi CnH2n plus 1 OH. Ya'ni vodorod va kislorod atomlarining massa ulushlari teng deyilgan joydan olamiz. Kislorodning massasi vodorod massasiga teng ekan. Demak, 16 gram kislorod bo'lsa, 16 gram vodorod ham bo'lishi kerak. Shunda umumiy spirt tarkibidagi vodorod atomlar soni 2n plus 2 ta bo'lib 16 ga teng bo'lsa, 2n tenglik 16 minusdan 2 bo'lib o'tib 14 ga tenglashadi. N ning qiymati 7 chiqadi. Spirtlarning formulasida Cn H2n plus 1 OH bo'lganligi sababli n ning qiymati 7 chiqqan. Uglerod atomlar soni 7 ta degan javobni qabul qilamiz. Metanolga qaysi spirt qo'shilganda massasi 5,625 marta, atomlar soni 6 marta oshadi deb shart qo'yildi. Metanol formulasi CH3OH. Uni massasi 32 gram taqsim molga teng. Atomlar soni esa shunda bitta uglerod, 4 ta vodorod, 6 ta ekan. 6 ni 6 ga ko'paytirsak 36 bo'ladi va dastlabki metanol tarkibidagi 6 ta atomni ayirib tashlasak bizga 30 ta atom qo'shilayotgan bo'ladi. Massasi esa 5,625 marta ortadi deyilyapti. Buni 5,625 ga ko'paytirib undan dastlabki 32 ni ayirib olamiz. 148 gram spirt qo'shilyapti. Xo'p. Umumiy atomlar soni spirt uchun Cn H2n plus 1 OH formuladan atomlar sonini keltirib chiqaramiz. Shunda n mol uglerodga 2n vodorod qo'shilsa 3n bo'ladi. Plus 1 mol vodorodga 2 mol OH tarkibidagi atom qo'shilsa jami 3 mol atom bo'ladi. Bu atomga to'g'ri keladigan bu spirtning massasi 14n plus 18 ga teng. 18. Masala shartiga ko'ra 30 ta atomiga tegishli massamiz 148 ga teng ekan. Bu joydan n ning qiymatini topishimiz uchun 30 ni ko'paytiramiz 14n plus 18 ga, 148 ni ko'paytiramiz 3n plus 3 ga. Xo'sh. Shunda 148 ko'paytirilgan 3 desam 3 kere 8 24, 2 12 14 1 4 444 bo'lar ekan bu. 444 n plus 444 teng bo'lishi kerak ekan. 30 ni n ga ko'paytirishimiz kerak. Shu 420 bo'lishi kerak adashmasam. 420 n plus 18 ni 3 ga ko'paytirsak 540 bo'lishi kerak. 444 dan 420 ketadigan bo'lsa, demak, bu yoqqa o'tadida ayriladi. 24 n qoladi. Teng 540 dan 444 ketadigan bo'lsa, xo'p, 96 ga teng bo'ladi. N ning qiymati 96 taqsim 24 deyilsa, 4 chiqar ekan. Shunda javobimiz butanol variantiga to'xtalamiz. Sababi butanol C4H9OH formulaga ega, n ning qiymati 4 ga teng.